Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Navbatdagi mashg'ulotimizda Windows Server 2008 operatsion tizimini Server Core tartibida yuklab, unda DHCP xizmatini sozlaymiz. Ya'ni DHCP xizmati bu IP adreslarni avtomatik tarzda tarmoqdagi kompyuterlarga tarqatish xizmati. Server Core sodda qilib aytganda bu Windows Server 2008 operatsion tizimini grafik interfeyssiz ishlaydigan turi. Ya'ni bunda umuman hech qanday oynalar yo'q. Hamma ishlar buyruq terish konsoli, ya'ni command line yordamida amalga oshiriladi. Lekin undagi xizmatlarni tarmoqdagi boshqa kompyuterlardan MMC konsoli yordamida ham boshqarish mumkin. Server Core tartibida operatsion tizimni yuklash qattiq diskda 1 GB ga yaqin xotirani egallaydi. Server Core tartibida ishlovchi operatsion tizim full installation tartibidagisidan ko'ra xavfsizroq hisoblanadi, chunki Server Core tartibida yuklangan operatsion tizim Explorer dasturi, tovush kartasi driverlari va boshqa serverga unchalik kerak bo'lmagan dasturlardan xoli bo'ladi. Server Core tartibida 9 ta xizmatlar ishlaydi. Bularni hozir ekraningizda ko'rib turibsiz. Ya'ni bular Active Directory Domain Services, Active Directory Lightweight Directory Services, DHCP, DNS, File Server, Print Server va Web Server. Server Core tartibidagi server bilan ishlashda quyidagi buyruqlardan foydalanishimiz mumkin. Sistema haqidagi to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun System Info buyrug'idan foydalanishimiz mumkin. Kompyuterning nomini bilib olish uchun hostname buyrug'i, kompyuterning nomini o'zgartirish uchun netdom buyrug'ini ishlatishimiz mumkin. Serverimizni domenga a'zo qilishlik uchun ham netdom buyrug'idan foydalanamiz. Bularning hammasini hozir amaliyotda ishlatib ko'ramiz. Demak, hozir Windows Server 2008 operatsion tizimini Server Core tartibida yuklaymiz. Kompyuterimizni nomini o'zgartiramiz, unga IP adres beramiz. Shundan so'ng uni domenga a'zo qilib, unda DHCP server xizmatini ko'taramiz. Windows Server operatsion tizimini Server Core tartibida yuklashni boshlaymiz. Bu oynada operatsion tizim tilini, vaqt formati va klaviatura tilini tanlab turib, Next ni bosamiz. Install Now ni bosamiz. Bu yerda yuklanayotgan Windows'ni versiyasi tanlanadi. Bu darsimiz uchun biz Windows Server Standard Server Core Installation'ni tanlaymiz. Next'ni bosamiz. Litsenziya shartlariga rozi ekanligimizni belgilaymiz va yana Next. Windows Server 2008 operatsion tizimini Server Core tartibida upgrade usuli qo'llanilmaydi. Faqatgina custom usuli ishlaydi. Uni bosamiz. Bu yerda operatsion tizimni yuklash uchun qattiq diskni tanlash lozim va next ni bosamiz. Demak, yuklash jarayoni boshlandi. Ko'rib turganimizdek, yuklash jarayoni anchagina vaqtni egallaydi. Darsimizni perezagruzkadan so'ng davom ettiramiz. Yuklash jarayoni tugab, kompyuterimiz perezagruzka bo'ldi. Ctrl Alt Delete klavishalarini bosamiz. Other user'ni tanlaymiz. Username joyiga administrator deb teramiz. Administrator foydalanuvchimiz operatsion tizimga
birinchi marotaba kirayotganligi sababli uni paroli yo'q. Unga parol berish uchun enter klavishasini bosamiz. OK ni bosamiz. Administratorni yangi parolini kiritamiz. Yana bir marta. Va enter ni bosamiz. Parol o'zgaryapti. OK ni bosamiz. Bu yerda biroz kutishga to'g'ri keladi. Nima uchun preparing your desktop deb yozayotganiga hayron bo'lib turibman, chunki server core tartibida desktopni o'zi yo'q. Bu yerda faqatgina buyruq terish konsoli mavjud. Mana o'sha server core ko'rib turganingizdek, bizda faqatgina buyruq terish konsoli ochilib turibdi. Serverimiz haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun system info buyrug'idan foydalanishimiz mumkin. Demak, bu yerda kompyuterimiz nomi, unda yuklangan operatsion tizim turi, versiyasi, har xil modullar, BIOS'ni versiyasi, Windows o'rnatilgan papka va shunga o'xshash ma'lumotlar kiritilgan. Demak, hostname joyida kompyuterimizning nomini ko'rib turibmiz. Kompyuter nomini bilib olish uchun boshqa buyruqni ham tekshirib ko'ramiz. Kompyuterimiz nomi quyidagicha. Bu nom operatsion tizim yuklangan vaqtda kompyuterga avtomatik tarzda berilgan. Uni o'zgartiramiz. Buning uchun netdom buyrug'idan foydalanamiz. Netdom rename computer. Bu nomni terib o'tirmasdan uni copyright qilib olishlik mumkin. Editni bosamiz va markni tanlaymiz. Nomni belgilab enterni bosamiz va edit paste ni bosamiz. Bu demak kompyuterimizni eski nomi. Endi slash new name deb yozib 2 nuqta qo'yamiz va kompyuterimizga biz bermoqchi bo'lgan yangi nomni kiritamiz. Misol uchun virtual dars DHCP va enterni bosamiz. Certificate Authority va shunga o'xshash boshqa ba'zi xizmatlar kompyuterning nomiga bog'liq degan ogohlantirish chiqdi. Kompyuter nomini o'zgartirishga aminmisiz deb so'ralmoqda. Yes ni bosib enterni bosamiz. Demak, kompyuter nomimiz o'zgartirildi. Yangi nom ishga tushish uchun kompyuterni perezagruzka qilish kerak bo'ladi. Kompyuterni perezagruzka qilish uchun shutdown buyrug'idan foydalanishimiz mumkin. Uni R kaliti bilan kiritsak, kompyuterimiz perezagruzka bo'ladi. Windows perezagruzka bo'lishligi haqida ogohlantirish oynasi chiqdi. Close ni bosamiz. Darsimizni perezagruzkadan so'ng davom ettiramiz. Serverimiz perezagruzka bo'ldi. Ctrl Alt Delete ni bosamiz. Va administrator foydalanuvchimiz bilan serverga kiramiz. Enter.